assalomu alaykum kanalimiz подписchiklari va musofirda yurgan barchado'slaimiz hammalarnga yana marta assalomu alaykum sizlar bilan yangi videoda ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz bugungi videoimiz hech qanaqa obzor va telefon xarakteristikasi bo'lmaydi bugungi videomiz sizlar uchun maxsus tayyorlangan suvva haqida bo'ladi lekin qissa bo'lsa ham samsung a o'n to'rt haqida ma'lumot berib o'tib ketaman chunki so'gra qiladigan narsamiz haqida sizlar ma'lumotga ega bo'lishlaring kerak samsung a o'n to'rt ikki ming yigirma uchinchi yilni bahorida chiqqan bo'lib aynan shu model s markan dizaynini birinchi o'zga olib o'tgan model hisoblanadi ya'ni samsung s yigirma ikki va s yigirma uch flagman telefonlarini dizaynini aynan shunga ko'chirib kohgan va unda qolaversa telefonga yaxshi protsessor qo'yilgan ya'ni helio g sakson qo'yilgan kameralari uchta linzadan iborat bo'lib asosiy kamerasi ellik megapiksel va ikkinchi kamerasi sakkiz va uchinchisi shирокоуго ikki megapikseldan iborat telefon besh ming match va aynan to'rtga bir yuz yigirma sakkiztaligi versiyasida nfc ham qo'llab quvvatlaydi hop telefonni ochib dizaynga baho beramiz ko'p videolarimda aytib o'tganman eshitmay qolganlar uchun samsung kompaniyasi aynan ikki ming yigirma uchinchi yildan boshlab hech qaysi modelga ya'ni byudjetniymi qaysi toifadagi telefon bo'lishidan qat'iy nazar blok pitani ya'ni zaryadnik qurilmasiniqo'y qo'shmay qo'ydi aynan blok питания qo'shmayapti yani va uni o'rniga faqatgina kabelni qo'yyapti original o'zini kabelini hozir ko'rsataman kabeli tipc ga c ikkala tomoni ham c bo'ladi shunaqa kabel qo'shyapti bo'ldi boshqa hech narsa yo'q telefonni o'zi a bu yerda sim karta uchun tirqish telefonni o'zi dizayni idishni olaylik S22 va S23 ni eslatib yuboryapmin chunki birga bir qilingan xuddi shu ko'rinishda ular ham faqat birisi matvi birisi глasviy bunda qandaydir yo'q yo'q yo' sizlar qanaqa deb aytsizlar bilmayman man g'adir budir deyman shunaqa dizayn ıı, materiali shunaqa lekin dizayni xuddi o'sha bilan bir xil Telefonimizning pastida zaryadnik Type-C tushadi va dinamik pastida naushnik uchun audio jek tirqishi va mikrofoni bor va ve qolaversa buni yuqoringizda ham yana bitta qo'shimcha mikrofoni bor bu video videозвонкаda juda ham qo'l keladi agar videoзвoнkada gaplashyotsangiz telefonni uzoqroqdagi o'sha siz ham nauhnikngiz ham juda yam zo'r ovoziz boradi ikkala mikrofon ham ishlaydi va sizni ovozizni качественный borishiga xizmat qiladi va video syomka qilayotganingizda ham xuddi shunday ikkala mikrofon yozadida sizni ovozingizni bo'lib yaxshiroq yozib oladi shu tomonga juda yam yaxshi e'tibor bergan samsung kompaniyasini ko'pchilik faqat brend deydi lekin bu gap noto'g'ri chunki samsung bekorga samsung emas bбюджетный telefonlar ishlab chiqarsa ham unga baribir bitta fishka qo'shadiki boshqa konkurentslardan doim ajralib turadi va sifatliroq bo'ladi chunki samsung samsungbiladi telefonda отпечатки пальц yonida telefonda hali aktivatsiya bo'lmapdi buni yoqib ko'rsatmayman xafa bo'lmaysizlar chunki bu haqida man kattroq video ishlayapman uni tez orada montaj bitsa uni kanalga qo'yamiz bu videoim asosan buni xarakteristikasi emas sizlar uchun atalgan aksiya haqida edi shuning uchun buni xarakteristikasiga boshqa to'xtalib o'tmayman esiman chiqib qolganlar bo'lsa bu kommentariya yozib qoldiringlar qaysi ma'lumotlar esimdan chiqqan bo'lsa man qisqa ma'lumot berdim endi sizlar uchun atalgan aksiyani aytishdan oldin telefonni hozirgi kunda narxiga to'xtalib o'taman telefonni hozirgi kundagi narxi to'rtga bir yuz o'irma sakkiztaligi o'n to'rt ming to'rt yuz to'qson rubl va plus aynan siz uchun podpiscчикlarimiz va musofirda yurgan do'stlarimiz uchun shu narxni ichida qo'shimcha bonus ham bor bonusi bespроводны naushnik mivo kompaniyasidan nol to'rt juda judayam sifatli o'zimiz ham shundan anchadan beri ishlatamiz bu birinchi chiqqan modellardan biri bo'lib juda judayam sifatli sinovimizdan o'tgan biz yaxshi narsani sizlarga ham ilinganimiz uchun buni tavsiya qilyapmiz va bonus sifatida qo'shib beryapmiz chunki barcha подписчик va barcha musofir do'stlarimizni hammalarini yaxshi ko'ramiz shuning uchun yaxshi narsani ilinyapmiz ho'p do'stlar aksiyadan kimlar foydalanishi mumkin aksiyadan hamma foydalanishi mumkin faqat aksiya kunlari chegaralangan aksiya kunlari birinchi va ikkinchi noyabr kunlari ikki ming yigirma uchinchi yilni birinchi ikkinchi noyabr kunlari bo'lib o'tadi shu kunlari bizga tashrif buyurib samsung a 14 ni to'rtga bir yuz' sakkiztaligini sotib olasiz va bonusiga bitta naushnikni qo'shib olasiz bu menimcha ajoyib sovg'a undan tashqari Rossiyaning boshqa viloyatdagi do'stlarimiz uchun agar siz moskvada bo'lmasa bo'lmasangiz boshqa viloyatda bo'lsangiz quyidagi nomerlarga telefon qilib buyurtma qilish h mumkin bizni rossiya bo'ylab dostavka xizmatimiz mavjud buni hamma biladi agar siz kanalimiz yangi bo'lsangiz bexabar bo'lsangiz albatta ushbu nomerga telefon qilib aniqlashtirib olishla mumkin tezkor ishonchli dastavga xizmatimiz mavjud rossiya bo'ylab yetkazib beramiz va birinchi ikkinchi noyabr kunlari buyurtma qilganlarga ham albatta bu aksiya amal qiladi telefonga qo'shib наuушnik ham qo'shib jo'natamiz ho'p do'stlar sizlarga ilinmoqchi bo'lgan aksiyamiz shundan iborat edi shoshilamiz aksiya soni chegaralangan aynan ikki kun ikki kun ichida nechta musofif do'stlarimiz bo'lsa albatta ularga jo'natib qo'yinglar kim telefon olmoqchi bo'lsa albatta ularga ham jo'natib qo'yinglar agar kanalimizda yangi bo'lsangiz podpiskani bosib qo'ying chunki shunaqa aksiyalardan bexabar bo'lib qolmasligingiz uchun albatta podpiskani bosib lakeni bosib do'stlarimizga ham поделиться qilib qo'yamiz ho'p do'stlar sizlarga atalgan sovg'amiz shundan iborat edi keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar unutmaymiz aksiya soni chegaralangan aynan ikki kun ulgurib qolamiz naushnik va telefonga ega bo'lamiz